Mana buni tillakori deyiladi ekan. Haqiqatan tilla. Tillakori haqiqiy tarixiy bino. Dunyoni dod tegizradigan tillakori mana shu bo'ladi. Qisqasi so'z umuman yetmayapti. Gapirishga ham holim qolmayapti. Kuch bor, lekin so'z topib bo'lmayapti. Samarqand dunyo sayqali deganicha bor ekan. Xayr. Ağzın açıladı. Registan Majmuası. Söz etmeye yapar. Söz topalmaya yapar. Lol qoldirib qoldim. Jimjitlikda endi videoga olamiz. Gumbazlar. Xitoy chinalari bo'lsa kerak o'sha zamonda. Ili o'zimiznikilar. Oldingi haqiqiy holatlari bo'lishi kerak. Buzilmasdan oldin. Umuman so'z yo'q. So'z yo'q. Sovet davridan oldingi haqiqiy holati. Bilmayman nima bu ishlar.
ustunlarim bo'lmasa, yo'qsa. Thank you.